Yo'q, man semizmanmi? Ey, ko'krak yo'qmi menda? Bari Yo'q, yo'q. san to'rtta gul beringlar, sani ko'kraging gubkadan tashkil topgan. Nima, nima? Gubkadan tashkil topgan. Gubkasi nimasi? Gubka desang, A? Gubka bitta narsada. Ey, qanaqa gubka? Hech nima yo'q bo'lsa, qanaqa gubka? Qani? Qani? Ey, yo'q, Lifchiging Yo'q. borku, aldama. Yo'q, Lifchiging yo'qmi hozir? Yo'q. Hozir yo'qmi lifchiging? Ha? Yo'q, men kiymayman. Ey, bari 2x yo'q. bosamiz. 2x. Ekranda o'samiz, Alex. Qani, belingni ko'rsatchi. Ey, men blokka ketaman, adam bo'l, a? Mhm. Double point. Man keyin chiqmayman, voy bila. Go 2x. X bosamiz, ребят, любой подарок два раза удвоится. Sponge, no sponge. O'zingizdagi puchbechaningni multfilm. Haromligini tanu. Adam bo'l, ey. Kimsing sen? Bar yo'qol, ey. Кирпич degani. Крутой! Sher! Rika, rahmat! Assalomu alaykum! Крутой! Sherik aka, ребят, топ turga obuna bo'linglar, kelasi qattiq. Men gubka, mubka, subka degan bunaqa qizlarga o'xshab gubka taqilmayman. Nigina gubka taqilib, menga ko'pcha gapirma. Gubkasi stabil, mana qara. Gubka, mubkasi yo'q ele. Yo'q-da, bilasanmi? Qani, bitta o'rningdan turchi. Nega turaman? Tur, men ham turaman keyin. Yo'q. Hammasi yomon yozyapti menga bunaqa. Nimaga? Bitta turganingni ko'raylik. Bo'yingni ko'raylikchi. Diqqat, diqqat! MVDdan katta yangilik, do'stlar. Ko'pchilikni запрет deportlari yechilyapti. Bemalol siz endi Rossiyaga kelishingiz mumkin. Agar kimda kim запрет deportini tekshirmoqchi bo'lsa, bizaga murojaat qilinglar. Bemalol официальный darajada sizlarni запрет deportinglarni tekshirib beramiz. Murojaat uchun WhatsApp nomerlarimiz 7911 987 21 21, qo'shtirnoq ichida WhatsApp nomerlarimiz. Do'stlar, agar sizlar ham Rossiyaga kelmoqchi bo'lsanglar, albatta tekshirtiringlar, уже sizlarni запрет deportinglar ochilgan bo'lishi kerak, chunki уже amnistiya e'lon qilindi, buni ko'pchilik biladi. Shoshilamiz, ishonchli xizmat bizda. Ko'rib nima qilsam men bo'yimni? Bitta ko'ray. E, qani men maskam? Qani maska, Nigin? И испытание gacha turadi-ku любой. Ладно. Yo'q, ko'rsat bitta. Qarang, Sen ko'rsat. Agar nimaga san hozir lifchik taqmagan bo'lsang, uch ko'rinmayapti. Uchu? Ha, o'zi chiqib turishi kerak agar lifchiking yo'q. Uch yil andan chiqdi. Ha? Ey, do'stlar. Ужас, ekranda o'sadi, ребят. San mashinani Doktor bolani G'o'zapoya kelasi. aldamaga unaqa deb, tushundingmi? Men nima qildim? Mana shu turgan joyingizga siyaverasiz narx. Mana shartga. Mana. Ayash yo'q. Arabcha o'ynaysiz, yo siyaverasiz, yo chichaverasiz bilan. Похуй. Siz tualetdan boshqa narsa bilasizmi? Bilmayman. Men ana shunaqa shartlar beraman. Давай. Tualetdan boshqa narsa bilasizmi? To'rtinchi variant, sochingizni olib tashlaysiz, beshinchi variant, emchagingizni uchun kesib tashlaysiz. Har kuni kirsam, har kuni bir xil mavzu, bir xil gap sizda. Ha, shunday. Boshqa narsa bilasizmi? Shunday. Shunday. Давай. Men sizga 5 ta shart berdim. Bu meni oliy janobligim. To'rtinchi shart, sochingizni olib tashlaysiz, beshinchi shart, emchagingiz uchun kesib tashlaysiz. Давай. Nosingizni tuflab gapiring. Nosim tuplamayman men, xohlaganimda gapiraman. Давай. Qaysi? Qaysi? Kulmang. Давай, tanlang. Oltinchi shartdan beraman. Oltinchi shartdan beraman. Do'nqayib turasiz, nosimni ko'tingizga tupuraveraman. Oltinchi shart. Yangi shart. Sizda faqat tualetskiy shartlar-ku. Ha, yo og'zingizni ochib turing, tupuray og'zingizga. Tanlang, давай. Men shartni bajarib berdim. Shuncha odam ko'rdi mani. Xohlasangiz 10 ta variant beraman. Menda shart ko'p, ertalabgacha ham variant beraveraman. Birinchi variantlaringiz bir eshitaylik bir. Yettinchi variant. Variant qanaqa? Yettinchi variant. Mana shu ikkita barmog'ingizni olasiz, tomoq yo'lingizni ochasiz bundoq. Oxirigacha tiqasiz barmog'ni. Oxirigacha 8 marta. Sakkizinchi variant. Ikkita ko'kragingizni o'rtasiga bodring o'ynatasiz. Mana Har necha oyda qoshingizni qirasiz? Sizga to'qqizinchi variant mana. Qosh deb gapirdingiz, qoshingizni olib tashlaysiz. 10-chi Qarang. variant, 11-variant, uni o'rta barmog'ingizni so'rib o'tirasiz. 10 ta variant sizga. 10 ta tanlab oling. 10tavini ham qilmasam nima bo'ladi? Qilmasangiz, gunoh savobi o'zingizga. Men shartingizni bajarib berdim. Shartni men siz uchun bajarmayman. E, hozir man Martada odamlar 2 millionta odam ichida o'ynasam savobmi? Menga похуй, men mana shuncha odam mollar tarkasini sindirib berlarim. Mana siniqlar, mana. Qarang.